Urganch shahri eski avtomobil ehtiyot qismlari bozorida o'z faoliyatini olib borayotgan Sarvarbek va Sardorbeklar ham bugun o'z tadbirkorliklarini yanada rivojlantirishga harakat qilib kelmoqdalar. Ular nafaqat Urganch shahri, balki Qo'shko'pir tuman bolalar poliklinika ro'parasi va Qo'shko'pir Shovot yo'l bo'ylarida do'konlar tashkil etishgan. Bu yerda avtomobillar moylari, shinalar va diskalar, akkumulyatorlar arzon chegan narxlarda sotilishi yo'lga qo'yilgan. Qozog'iston, Qirg'iziston va Xitoydan sifatli mahsulot keltirib sotayotgan tadbirkor o'nlab yoshlarni ham ish bilan ta'minlagan. Biz ham ana shunday tadbirkor faoliyatiga omadlar tilab qolamiz. Urganch shahri, Urganch-Xonqa yo'nalishidagi 9-chi marshrut so'nggi bekatida Magnat 365 marketi hamyurtlarimiz xizmatida. Bu yerda barcha mahsulotlar arzon va sifatli. Xalqni rozi qilish niyatidagi tadbirkor Umid Jumanyozov hozirda paranda tuxumi bahosini 1300 so'mdan, un narxlarini ham bozor narxidan ancha arzon narxlarda sotuvga qo'ygan. Bundan tashqari, bu yerda non mahsulotlari, chuchvara, yarim tayyor mahsulotlar, bolajonlar uchun vitaminga boy mahsulotlar, qishloq xo'jaligi mahsulotlari, ya'ni pomidor, bodring, kartoshka, piyoz, guruch ham arzon narxlarda sotilmoqda. Xaridorlar bu yerdan 70 dan ortiq mahsulotlarni sotib olishi mumkin. Tadbirkor Umid Jumanyozov endilikda yana o'z faoliyatini kengaytirish va ko'plab yoshlarni ish bilan ta'minlash niyatida. Urganch shahri, G'oybu qishlog'idagi Ro'zmat aka Azimovga qarashli avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasining ham bugungi faoliyati ko'pchilikka manzur bo'lmoqda. Bu yerda nafaqat yengil, balki yuk mashinalariga ham texnik xizmat ko'rsatiladi. Avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatishni 30 yil oldin 2 nafar ishchi xodim bilan boshlagan Ro'zmat aka bugun 100 ga yaqin shogirdlarning ustozi. Ishlar samaradorligi va xizmatning sifati texnikaga bog'liq albatta. Shu bois qahramonimiz Xitoy davlatidan yangi apparaturalar olib keldi. Ko'pchilikni ish bilan ta'minlagan va yoshlarning kasb-hunar o'rganishlariga imkon yaratib berayotgan hamyurtimiz faoliyatidan eldoshlar xursand. Tashabbuskor, shijoatli rahbarga biz ham omadlar tilab qolamiz. Urganch shahri Cholosh bozor yonida joylashgan dehqon dorixonasi ham shifo istab dori-darmon sotib olayotganlar uchun qulay imkoniyatlar yaratayotgani ko'pchilikka manzur bo'lmoqda. Ushbu dorixonada dorilar nafaqat sifatli, balki arzon hamdir. Ha, chekka hududlarda ham dorixonalarning tashkil etilishi yurtdoshlarimiz og'rini yengil qilishda katta ahamiyatga ega. Agar mijozlar o'zlariga kerak bo'lgan dorilarni topisha olmasa, dehqon dorixonasi xodimlari ushbu dorilarni topishda ko'maklashishadi. Biz ham dehqon dorixonasiga ulkan omadlar tilab qolamiz. Xonqa tumanidagi Qoraqosh qishlog'ida Max Plus xususiy korxonasining ish faoliyati ham keyingi yillarda samarali olib borilmoqda. Xizmat sifatining yuqoriligi sabab korxona o'z mijozlariga ega bo'lmoqda. Rahbar Mustafa Nurmetov chet el mahsulotlari bilan raqobatlasha oladigan kofra turbalar ishlab chiqarib, bir qator tashkilotlarni, qurilish firmalarini ishlab chiqarayotgan materiallari bilan ta'minlab kelmoqda. Bu yerda 30 nafardan ortiq yoshlar ish bilan ta'minlangan. Yosh tadbirkor Mustafa endi chet elga ham o'z tovarlarini eksport qilish rejasida. Ana shunday tashabbuskor, ishbilarmon yosh tadbirkorga biz ham ulkan zafarlar tilab qolamiz.